Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli til tomoshabinlar. Erta tongdan yana xonadoningiz mehmonimiz. Assalomu alaykum bizni tomosha qilayotgan aziz onaxonlar, otaxonlar, xonadonimizning farishtalari. Omonmisiz? Ezgu niyatlar bilan gap chiqdi tok shousida yana bir yangi mavzuga qo'l urdik. Umid qilamizki, sizni befarq qoldirmaydi va dastur davomida faollik bildirgan holda jonli efirda ekanligimizni inobatga olib, SMS'lar orqali Telegram tarmog'ida bizga fikr va mulohazalarni taqdim etasiz degan umiddamiz. Albatta Rustambek to'g'ri aytasiz. Yana bir yangi mavzu dedingiz, to'g'ri, ko'rsatuvning yangi soni, ammo mavzu menimcha barchamizga aloqador, barchamizning kundalik hayotimizda uchraydigan, balki kimlar uchundir hali yoddir, ammo oramizda bu mavzuga har kuni duch keladiganlar ham bor. Ko'pchilikka tanish bo'lgan mavzu demoqchisiz. To'g'ri aytasiz. Albatta, umuman xalqimizda munosabatlarga ko'p e'tibor qaratiladi. Buni qarangki, ikki yod insonlar farzandlari tufayli qarindoshchilik rishtalarini bog'lashadi. Buni esa qudachilik deb atashadi. To'g'ri aytasiz Rustambek, yangi oila bunyod bo'lishi bilan siz aytgan ikki yod begonalar chinakamga qarindosh bo'lishadi. Qarashlar to'g'ri kelsa, xo'p, bo'lmasa muammolarni topib olaver degan joylardan bo'lishi ham mumkin. O'ylaymizki, bu muammolar bugungi kunda quda andachilik rishtalarini o'rnatgan azizlarimizga begona, lekin begona bo'lmaganlar ham bor ekan, chunki mavzularimiz bejiz tanlanmaydi. Demak, mavzuyimiz bilan tanishing. Qudachilik mingyilchilik deb nomlanadi bugungi mavzuyimiz va aynan mana shu mavzuga aloqador bo'lgan audio murojaat bizga yo'llangan. Marhamat qilib tanishib olamiz, undan keyin esa fikr va mulohazalarga o'tsak bo'ladi. Marhamat. Menam qizimni o'z do'stim bolalikdan birga katta bo'lgan og'aynimning o'g'liga yaxshi niyatlar bilan uzatgandim. To'g'risi, boshida hammasi yaxshi edi. Shu aytganlaridek, qudachilik, ming yilchilik deganlari shu bo'lsa kerakdi. Umrimizni oxirigacha qalinligimiz, qadrdonligimiz yo'qolmaydi deb o'ylagandim. Lekin 2 yil o'tar-o'tmas kuyovning qo'li chiqib qizimni uradigan odatga chiqardi. Qizim boshida indamadi, aytmadi. Keyinchalik jonidan o'tib ketganidan onasiga aytibdi. Borsam qizimni ko'karmagan joyi qolmadi. Biroz aytsang bo'lmaydimi? To'g'risi juda ham jahlim chiqdi. Endi qudalarning orasiga sovuqchilik tushmasin deb o'zimdan ancha bosdim. Jonim ham chiqib ketishga sal pal qoldi. U yoqqa yugurdim, bu yoqqa yugurdim, oxiri bo'lmadi. Qizimni uyiga olib kelishga majbur bo'ldim. O'g'lini shu qovotgan ishini ko'rib, bir umr do'st deb ataganim yonini olmagan. Vijdonsizlar 2 marta olib ketdi. Kuyov endi chertmayman. Hammasiga chidayman, aytganingizni qilaman deb 2-3 marta shu narsalarni ham qildi-da. Yana 2 oy o'tmas qizimni yana kaltakladi. To'g'risini aytsam, hozir qizim uyimda. Nevaralarim ham bag'rimda. Ko'zimni oldida bo'lsin undan ko'ra. Do'stim bilan aloqani hamma tomonlama uzib tashladim. Boshida juda katta xatoga yo'l qo'yganman ekan. Qudachilik qilsam qadrim oshadi deb. Yana ham qanroq bo'lamiz deb. Atta. Mana ovozli murojaatni eshitdik. O'sha ming yilchilik bilan bog'langan rishtalar hech qancha fursat o'tmay menimcha uzilgan Rustambek. Bu yerda nafaqat qudachilik rishtalari, balki o'sha do'stlik rishtalariga ham dars ketgan. Albatta, eng asosiysi, eng muhim masala bo'lgan oila bu yerda dars ketyapti. Buni qarangki, boshqa munosabatlarni boshqa munosabatlarga qarshi oqibatidadir balki bu vaziyat ham. Balki, lekin hammasidan ham achinarlisi bu yerda farzandlar taqdiri bor. Kimlarningdir o'sha qarashlari to'g'ri kelmasligi deymizmi, yoxud qaysidir kichik muammolar aynan mana shu farzandlarning kelajagiga, taqdiriga, chinakamiga ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Biz esa aynan yuqorida yo'llangan audio murojaat masalasida studiyamizga tashrif buyurgan ekspertlarimizdan fikrlarini qabul qilishni boshlaymiz. Dastur davomida fikrlar to'g'risida siz ham biz tomon yozib yo'llash imkoniyatiga egasiz. Axir biz jonli efirdamiz. Va biz ekspertlarimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush keldik. Assalomu alaykum. Rustambek, aynan o'sha quda andachilik rishtalari bog'lanayotganda bu holatga
mahallalar aralashadi. Ya'ni mabodo kelishmovchilik, shunaqa bir holatlar, qarashlar to'g'ri kelmayotganda mahalla bir mana shu yerda o'zlarining maslahatlari bilan mana shu rishtalarni bog'lanishiga sababchi bo'lishadi. Mahalla raislari ishtirok etyaptilar bugun studiyamizda. Aynan muammolar mahallalardan boshlanadi, to'g'rimi? Marhamat, hozir ovozli murojaatni eshitdingiz. Albatta, men Quyosh Olmazor tumani Quyosh mahallasining raisiman. Ismim Abduqayyum Aminam Patoxov. Bu juda dolzarb mavzu. Demak, o'zbekchilikda xudanda bo'lishdan oldin sovchilikka borishadi. To'qilishdan oldin qizi olguncha qancha-qancha va'dalar qilishadi. Lekin afsuski, to'ydan keyin har xil muammolar kelib chiqadi. Bu narsalarni oldini olish uchun birinchidan oila o'zi sog'lom muhitda o'sgan bo'lishi kerak. Bolalarimiz oilani o'zi sog'lom muhit paydo bo'lgan bo'lishi kerak. Ikkinchidan to'y bo'lgandan keyin o'sha kelin bo'lib tushgan xonadonni kattalari, ya'ni qaynota, qaynonalar mana bilasizmi, bitta muhitdan ikkinchi muhitga qiz kelyaptida, u muhitga o'rganguncha bularga vaqt kerak. Shuning uchun u qaynota, qaynonalar o'sha kelin bo'lib kirgan qizga bu sharoitlarni tushuntirish kerak, kamchiliklar bo'lsa bekitish kerak, ko'pchilikni oshirish kerak. Undan tashqari kuyov bola ham kelinga yordam berib turish kerak. Albatta. Ayniqsa qaynotalar juda katta rol o'ynash kerak. Endi qaynolar uy turmush pasbalarini tushuntirishga harakat qilishadi, boshqa qilishadi, lekin qaynota asosan, men ham qaynotaman, har doim kelinni yonida olib kelganman. Har oilada bo'ladi. Shuning uchun bu muqaddas oila o'zi bir muqaddas sanaladi jamiyatda asosini oila kichik bir jamiyat bo'ladi. Keyin turmush qurgandan keyin farzandlar bo'ladi, farzandlarni tarbiyalash kerak, orzu havas yana qo'shilib boraveradi. Shuning uchun quda andachilik ming yilchilikni bekor etishmagan. Bunga birinchidan sabr, qanoat kerak, salohiyat kerak. Ming yilchilik bo'lib davom etishi ham aslida ikki qudani o'rtasida. Albatta, ikki qudani o'rtasi bir biriga. Qudalaringiz borasizmi? Albatta, menda uchta qudam bor. Ikkita qiz chiqarganman, bitta o'g'il uylantirganman. Katta qudam hammaga tanishli Suxondon O'tkir aka Siddiq bo'ladilar. Juda ajoyib madaniyatli inson. Men o'zim soham injener bo'lsa, ular san'atkor bo'lsalar, bir-birimizni dunyo qarashimizga bir-birimizni to'g'ri kelishib, mana haligacha uchala qudam bilan juda ham ahil yashaymiz, bolalarimiz ham baxtli, munosabatlar yaxshi, hech qanaqa anaqalar nima deydi sovchilik bo'lmagan. Shuning uchun hozirgi vaziyatni men eshitdim, тем более do'stlari ekan, bu yoqda do'stligiga ham putur yetyapti, oilaga ham putur yetyapti. Shuning uchun bu mahallaga murojaat qilib buni oldini olish kerak, buni ish qilib oldini olib kattalar gaplashib olish kerak. Endi hamma oilada bo'ladi, ularni to'g'ri yo'nalish tanlab o'sha mahalla jamoatchilik asosida ularni ko'rib chiqib qaytadan bu oilani tiklash kerak. Shuning uchun oila muqaddas deb bekor etilmagan. Bu nima deydi, kelishmovchiliklar hamma oilada bo'ladi, lekin buni aql bilan pragmatik holda yechib o'tish kerak. Rahmat fikrlar uchun. Studiyamizda Nazira opa ham ishtirok etyaptilar. Nazira opa, mana muammoli vaziyatlarda ko'pincha biz beixtiyor, ataylab emas, beixtiyor farzandlarimizga yon bosib qo'yamiz ko'p holatlarda. Aynan qahramonimiz audio murojaatni yo'llagan qadrdonimizda ham shunday holat sodir bo'lmadimikin? Balki qizlarida ham ayb bordir. Nima deb o'ylaysiz? Endi men hozir mana eshitdim, men huquqshunosman. Bu narsani albatta huquqiy tomoniga e'tibor berdim. E'tibor beradigan bo'lsak. Endi kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha qizda ham balki o'sha kelinda ham o'ziga yarashur ayb bordir. Lekin har qanaqa ayb bo'lgan taqdirda ham biron bir u xato ish qilgan taqdirda ham, lekin do'pposlash, urush darajasiga borish kerak emas. Urush, tahqirlash, zo'ravonlik bu albatta qonun bilan tartibga solingan. Men hozir eshitib hayron bo'ldim. Bir marta emas, ikki marotaba qizimni ko'karmagan joyi qolmabdi. Bilganlari ekan, hali bilganlari ekan. Oxiri olib kelib qo'yishga majbur bo'ldim deb gapirdilar. Endi bu urib ko'kartirib tashlashi o'zi qonun bo'yicha jinoyat javobgarlik masalasini keltirib chiqaradi. Bu bo'yicha albatta urush, kaltaklash bo'yicha endi huquq targ'ibot organlariga murojaat qilinadi odatda. Bular hech qanaqa murojaat qilmabdilar.
kudachili, miyilchili degan gaplarga nima e'tibor ko'proq do'stlari bo'lganlar uchun, o'rta qudalarning o'rtasida sovuqchilik bo'lib tushib qolmasin degan maqsadda bu narsa bo'yicha bular u narsaga qizlarini hayotlariga nima deydi, sog'liklariga e'tibor bermaganlar. Lekin o'sha ota-onalar ham shu yigitning ota-onasi shu uyiga kelin bo'lib, shu hayot qilib, shu yerda yashab ketaman deb ikkita farzandni dedilarmi? Ikkita farzandni onasi bo'lgan kelinga nisbatan urush ko'kartirish darajasiga yetkizguncha ota-ona agar birga yashashsa, qayerga qarakan bu ota-ona? Ular nimaga e'tibor bermagan? Menda ham masalan kelinlar bor, ikkita kelin bilan 15 yil qarab turmaysiz-ku, mabodo shunaqa holat yuzaga kelsa, to'g'rimi? Kimdir ovozi qattiqroq ko'tarilib qolsa, beixtiyor aralashib ketib, nima sababligini surishtirishga tushaman. Lekin Xudoga minnatdor bo'lish, men o'g'illarim hech qachon kelinlarga qattiq gapirish, unaqa urush darajasiga unaqa bormagan, o'zaro hal qilishadi. Avvalambor mana kelin bo'lib tushgandan keyin 100% sevgi muhabbat asosida shu oila barpo qilinsa, keyinchalik baribir janjal kelib chiqishi mumkin. Bu bor haqiqat hayotdagi. Endi mayda kirchiklar ham ba'zi janjallarga sabab bo'ladi. Lekin farzand tug'ilgandan keyin ularni 100% sevgi muhabbatini menimcha 50% bolaga o'tib ketadi. Bolani ikkalasi baravar yaxshi ko'rsa, ikkalasi baravar hattoki mana qaynana qaynata bolani shunaqa yaxshi ko'ramizki, bir-birimizga ishdan borgandan keyin bolani talash qilib ketamiz-da. Shuni ko'rgandan keyin kelin shunaqa qattiq xursand bo'ladi. Ba'zi oilalarda shunaqa narsa bor ekanki, bolani tug'dingmi, o'zing boqqin. Bunaqa emas. U mehr qatta qoldi, bolaga bo'lgan muhabbat qatta qoldi. Bolani muhabbat, mehri juda ham bir katta narsa-da. Bola katta bo'lguncha juda ham yaxshi ko'rishadi. Hattoki hayvonlar o'zini farzandini hech qatga tashamasdan bolasini ko'tarib yurib, kishida ko'tarib, olib qochib ko'tta qilgandan keyin inson qayerga qaraydi. O'shanda erkak kishi ham shu bolani yig'isi yo boshqa qilishi odamni albatta halovati buziladi. Halovat buzilgandan keyin er-xotinning o'rtasida ozgina janjal kelishi, mojili chiqishi mumkin. Shu narsalarga sabr-qanoat bilan hammasini bolaga nisbatan bo'lgan shu mehrini, sevgisini, muhabbatini ko'proq o'shanga qaratib, bola yig'lagandan keyin uyqusidan uyg'onib qarash-qarashvorish yoki bolani kasalligida yordam berish bu ham otani ham onani vazifasiga kiradi. Bu narsa bolaga tarbiya berishda mana O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksida ota bilan onani bolaga nisbatan bo'lgan huquqlari otaniki ham 50%, onaniki ham 50%. Ikkalovida barobar huquqqa ega bo'ladi. Shuning uchun bolani qarash ham, tarbiyalash, boqish ham ota-onaga bir xil mas'uliyatni talab qiladi. Rahmat, Nazira opa. Studiyamizda ko'pni ko'rgan, bir necha yillardan beri o'sha mas'uliyatli kasblarda ishlab kelayotgan insonlarimiz ham bor. Mavlonakaga yuzlanmoqchiman, mahalla faollari bugungi kunda aynan mana shunday holatda umuman o'sha do'st deb o'ylagan insonlarni qanchalik aybi bor? Masalan, do'st deb o'sha qizlarini kelin qilyaptilar va shunga yarasha menimcha mas'uliyat ham bo'lish kerak edi. Do'stlarini qizlari aynan albatta, mas'uliyat haqida gap ketar ekan, biz Mavlonakadan fikrlarni qabul qilmoqchimiz. Marhamat. Shuni eshitdim hozirda, hayron bo'lib, do'st, o'rta, mana shunaqa yo'l bergan. Birinchidan, mana shu eshitganimda, bu erkak kishiga juda ham yarashmaydigan narsa ayol kishiga qo'l ko'tarish. Qanday erkaklar ayolni urushga jazm qilishi mumkin? Sizningcha kim deb atagan bo'lasiz ularni? Ojiza ayolga qo'l ko'tarish, ko'kartirish darajasida uni do'pposlash. Bu e'tibor tili jinoyat, ikkinchidan bu erkakchilikka to'g'ri kelmaydi. Endi ayol kishi qo'l ko'tarib, men tushunamanki, mana masalan, men bu eshitgan shaxsiy tajribamda emas. Mening ikkita qudam bor, juda oliy janob odamlar, qo'yni ochu. Ularning bizda nima deydi, tushunmovchilik yo'q umuman. Ular ham mani qizlarimni bolasidek kutib olishdi. Chunki qiz bola boshqa turmushga chiqqanda, boshqa oilaga borganda moslashish uchun boshqa oilaga boradi. Boshqa sharoit, boshqa o'y, даже borganda o'z familiyasini o'zgartiradi. И uni faqat boladay qabul qilib olish kerak.
Masalan bu endi ko'p narsa qiz o'zgaradi hayotida. I kechirasiz bu borganda tushunmovchilik bo'lganda masalani do'pposlab hal qilib bo'lmaydi-ku uni. Bu umuman to'g'ri kelmaydigan narsa, men tushunishimcha. Aynan mana shu joyda qaynota, ya'ni o'sha do'stlari qanday yo'l tutishlari kerak edi shu masalan shunaqa holatda. Birinchisi mening fikrim bu bolani tarbiyalash kerak. Bu birinchisi bolani tarbiyalab bunaqa narsa umuman bola tushunish kerak shu. Ayol kishi bu ayol kishi, bu bo'lajak sani, atim bo'lib bunda ikkita bola bor ekan. Bu bolalarining onasi. Yana o'sha do'pposlanayotganini, onasini kamsitilayotganini farzandlar ko'rib katta bo'lsa, ularning psixologiyasiga qanchalik ta'sir ko'rsatadi? Va farzandlar tug'ilgandan keyin vaziyat ancha o'zgarishi kerak edi aslida. Lekin o'zgarmadi. To'g'ri, yetishadi-ku nima? Uruv shirin, uruvdan mag'izi shirin. To'g'ri. Bu endi bu xato buni olib borgani bu bolani ota-onasi. Значит, tarbiya berilmagan. Tarbiyada xato yoki yo'q bo'lgan. Ha, tarbiya to'g'ri tarbiya berilmagan. Qana qilib bu ayol kishiga qo'l ko'tardi? Ikkinchi tarafdan aytishadi-ku, otasi qiziga aytgan ekan, "Sen uyga kelganda ering ustida menga shikoyat qilmagin." Qizi aytgan ekan, "Nimaga? Siz mening otamsiz-ku?" desa, "Sen eringimdan yarashib ketasan. Men umrbod kechirmayman uni." deb. Mashaqa bo'ladi. Buni ham to'g'ri tushunish kerak, no betta mana shu akam aytganlar bo'yicha bu qizni to'g'ri, a buni oldini olish kerak edi, o'tirib ikkita quda nimadan chiqdi bu? To'g'ri aytdilar, balki qizda ham ayb bordir. Endi men hozir bilmayman buni ochiq oydin bu. Chunki bir tarafni eshityapmiz-da. Da, odnosторонний bo'lgandan keyin qizni otasi eshityapmiz. Agar bitta hozir otasi o'g'illi otasi ham bo'lganda, kim biladi? No baribir. Ayb kimda bo'lgan taqdirda ham o'zaro murosa kerak edi bu vaziyatda. Da, uni gaplashib hal qilsa bo'lardi. No baribir yana qaytaraman, qo'l ko'tarish ayol kishiga bu. Rahmat Mavlon aka. Rahmat. Va biz dasturimizning davomli qismida yana bir ekspertimiz, yana bir mehmonimizdan fikr olmoqchimiz. O'qituvchilik kasbida faoliyat yuritadigan qadrdonimiz. Assalomu alaykum. Aynan tarbiya borasida hozir gap ketdi. Umuman tarbiyada ustozlarimiz, o'qituvchilarimiz doimiy sobit qadamlar. Umuman qanday bo'lish kerak edi mana shu vaziyatda? Ota-onalar qanday yo'l tutish kerak deb o'ylaysiz? Assalomu alaykum avvalambor hammaga. Juda ham ayanchli holat. Hech bir ota-ona qizini borgan joyda kaltak yeyishini, yomon so'zlar bilan gaplar eshitishini xohlamaydi o'stirganda. Endi bunday yigitni tarbiya qilayotganda u yigit kishi qo'l ko'tardimi? Bu yigit kishini ongsizligi, tarbiyasizligi, pastkashligi deb bilaman men. Qanday vaziyat bo'lmasin, yigit kishi umuman qo'l ko'tarayotgan inson bu ona, bu opa, singil, hech qanday haqqi yo'q deb o'ylayman ko'tarishga. Endi aybi bo'lsa ham har qanday yigit tushuntirsa ayoliga albatta tushunadi. Masalan, meni ikkita o'g'lim uylangan, to'rtta o'g'lim bor. Bo'ladi, har xil vaziyat bo'ladi. Biza bormiz, bu jonisi bor. Lekin tushuntiramiz, qo'l ko'tarmaymiz. Tushunmagan paytda qanday yo'l tutasizlar? Tushunmagan paytda biz yordamga chiqamiz, tushuntiramiz, mumkin emas bu umuman. Qanday qilib o'zbek yigiti ayolga qo'l ko'tarish mumkinligini to'g'ri. Masalan, mayli buziladi oila deylik. O'rtada farzandlar bor. Maktabda ishlayman, kuzataman. Har bitta butun oilani va yarim oilani farzandlari juda ham farqi katta. Farqlarni nimalarda sezasiz? Farqlar tarbiyada. Mana yaqinda o'zimda bo'ldi. Bo'ldi shunaqa vaziyat. Butun oilaniki ham bor, albatta yarim oila ham bor. Tarbiya o'g'il bola bo'lganligi uchun tarbiya yaxshi emas. Hamma narsaga ruju qo'yganda, chunki ona mehribon, ona ko'ngilga qaraydi. Ona bilan qolgan otani tarbiyasini o'rni yo'q bu yerda. Ona ham ikkinchi turmush qurib ketdi. Yoshlar ana svarka ishlari yaxshi borish kerak. Sabrli bo'lish kerak. Ikki qudani bir-biriga yopishtiradigan svarka ishlarini albatta mana shu yoshlar. Lekin bu vaziyatda, ya'ni yuqorida biz audio murojaatda tinglagan vaziyatda uning aksi, ya'ni aksi. Aynan farzandlar, kelin-kuyovlar tarafidan chiqyapti. Kelin-kuyov svarkaning aksi. Qizni aybini bilish kerak oldin. Ota shoshqaloqlik qilib oilani buzishgacha olib kelmasdan qizini aybini bilish kerak deb o'ylayman men. Chunki hech bir ota-ona farzandim yoki oq bo'lsa qora,
tikanayli bo'lsa yumshoqim deb. Rustambek, mana to'g'ri, ota aybini bilish kerak edi deyapsiz. Lekin mana dilbandingiz, joningizning bir parchasi, qizingiz, uni 20 yil o'stirasiz, yedirasiz, birovga oilasiga qo'sh qo'llab topshirasiz. Borganingizda ko'kargan yoki shunaqa ta'ziqqa uchragan qizingizni qanday qilib o'sha oilada yana qoldirib ketishingiz mumkin? Otalik mehri nuqtai nazaridan. Ta'ziqqa uchragan qiz nima sababdan kaltak yedi? Sabab surishtirilishi kerak. Sababi surishtirilgan, menimcha qo'sh qo'llab berib yuborganiga qaraganda menimcha agarda sabab chindanda surishtirilganda, bunga oydinlik kiritilganda audioda ochilgan bo'lardi. Qizimni mana shu ishi uchun kaltaklayapti, shu darajada shartmi deyilgan bo'lardi nazarimda. Menimcha qizda ham yetarlicha ayb bor. Lekin nima bo'lganda ham mana oddiygina holat, sirkda jonivorlarni masalan qo'lga o'rgatishadi. Ular hayvonda, mana ongsiz deylik. Lekin shular ham o'sha turli xil tryuklarga o'rganadi. Ayol kishi uni ongi bor, uni do'pposlash kerak emas. Hayvonni ham urib do'pposlab o'rgatilmaydi. O'sha unga go'sht berib, yemish berib o'rgatiladi. Men kaltaklashni oqlamoqchi emasman. Albatta bu xato ish, lekin sabablar o'rganilishi kerak degan fikrni ilgari surmoqchiman. Keyin hal qilish kerak. Oilani buzishga hech qachon ota-ona shoshish kerak emas. Rahmat. Aynan aytdilarki, o'sha oiladagi rishtalarni, quda andachilikni mustahkamlaydigan bular yoshlar dedilar. Yosh kelinlarimiz. Lekin yoshlar ahvolini ko'rib turibsiz. Umuman o'zaro bir-birlar bilan kelisha olmagan inson qanaqa qilib ikkita oilani mustahkamlashi mumkin? Aynan mana shunda yoshlarimiz, yosh kelinlarimiz, tajribali kelinlarimiz, oila qurish ostonasida bo'lgan yoshlarimiz ham bugun studiyamizdalar. Jurnalist Surayyo opaga yuzlanmoqchiman. Assalomu alaykum Surayyo opa. Assalomu alaykum avvalambor. Rustamek, sizni bitta fikringizga juda ham qarshilik bildiraman. To'g'ri, ota surishtirish kerak edi. Deyapsiz. Lekin ota ham o'sha narsani surishtirishdan oldin qizini hamma joyini ko'karib ketganini ko'rgandan keyin u aqli tepiga chiqib ketadi. Lekin Surayyo opa, bir minut eshitishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Oilani buzish darajasidami? Oilani buzish darajasida hozir otaning o'rni yo'q bu yerda. Qizini olib ketgan otada ayb yo'qmi? O'sha yerga tashlab ketsinmi? O'sha qafasga tashlab ketsinmi? Kalta yeyaversinmi o'sha qiz? Yo'q. Kaltak tarafdori emasman. Faqat sabablar o'rganilib, vaziyat murosa bilan hal qilinishi mumkin edi oila buzgandan ko'ra. Demak, mana hozir xulosaga kelish mumkinki, murosa uchun ozgina vaqt kerak ikkita tomonga ham. Quda juda ham to'g'ri qilgan erkak qudi. Olib ketib to'g'ri qilgan. Aytdilar mana Rustambek, bir narsaga e'tibor bermabsizda ovozli murojaatda. Bir ikki marotaba mahalla bilan qizimizni qo'yib keldik. Yana shu hol takrorlandi degan so'zlari bor edi. Va yana bir narsa aytish kerakki, o'zim juda ham yaqin o'rtog'imni hayotda ham xuddi shunaqa narsa borki, aynan ikkita dugona quda bo'lishgan. Dugonalarning o'rtasiga tushmaslik uchun qiz bechora hamma narsaga chidagan. Aynan dugonaning yuzi qaynana bo'lgandan keyin ochilgan. U qizini ustidan kerak bo'lsa juda ham ta'ziqli o'tkizgan, kullab och qoldirgan, lekin kelin aytmagan buni onasiga. Buni aytmagan va oxir-oqibat surunkali kasallik orttirib olgan. Mana shu chidab, onam dugonasi bilan ajrashib ketmasin, bolalikdagi qalin do'sti ekan, dugonasi ekan degan. Xuddi mana hozirgi qahramonimizni murojaat tufayli murojaatga o'xshagan. Lekin hozirgi qahramonimizni qilgan ishlari shu darajada to'g'riki, ular farzandlarini hayotini saqlab qolganlar. Ertaga inin o'tib, kalta yeb nogiron bo'lib qolgandachi, keyin kimga kerak u kelin? Aynan shunday bir kelinimiz yaqinda murojaat qildi, gap chiqdiki, juda ko'plab mana murojaatlar kelib tushadi, ayniqsa o'sha muammosi bor insonlardan. O'sha kelin murojaat qilyaptilar. Kelin bo'lib tushgandan keyin siz aytgandek qarindoshlar, ular qarindoshlarda bo'lgan, xolalarga kelin bo'lib tushganlar. Ha, munosabatlar aynan shunga o'xshash. Va kelinlikdan keyin o'sha xolam bilan onamning o'rtasiga sovuqchilik tushmasin degan ma'noda u kelinchi degan. Vaholanki o'sha xolavacha juda ham qo'pol va oxirgi marta itarib borganda o'sha qattiq isitgichga o'sha boshi tegib miya lat yegan. Hozirda u ayolni mana shu yarim yuzini, yarim tarafi o'sha shikastlangan. Butunlay majruhga aylandi. Endi esa mana qo'sh qo'llab xola uyiga tashlab ketyapti. Rahmat, o'g'limga boshqa kelin olib beraman. Nima sababdan tashlab ketdi? U xolavachcha o'sha, ya'ni turmush o'rtog'i, kelini turmush o'rtog'i o'zi o'sha nima deydi? Urushni yaxshi ko'radigan, jangari bir yigit deymizmi? Alamini ayoldan oladigan. Undan oldingilarini aytmagan xolasiga, lekin mana shu oxirgisi mana shu majruhlik bilan tugagan. Menimcha ba'zi bir insonlar kelin olgandan keyin yoki kuyovli bo'lgandan keyin
o'zgarib qolsa kerak. Endi xafa bo'lishmasin, bu yerda quda andalikli o'tirishibdi. Endi men hali xudo xolisa endi bo'laman quda andalik. Lekin o'zgarib qolishadi. Menimcha psixologiyada. Demak, bitta kelin keldimi, uyga mana xizmatkor keldi. Tekin xizmatkor keldi deb qarashadi. Yoki saltanat. Yoki cho'r keldi deb qarashadi. Ha, mana bu saltanatimda bu xizmatkorim. Aytganimni qilish kerak. Malika men bu uyda. Aytganimni aytganday bo'ladi. Meni qonun qoidalarim bilan yashaysan deb shart qo'yadi. Buni o'g'li ham ko'radi. O'g'li ko'radiki, o'g'li hech qachon xotinini yonini ololmaydi. Agar yonini olsa, seni oq qildim, xotining orqasidan ketding, shunday gaplarni eshitadi o'g'il. Bu narsadan tinchgina qochish uchun yo'q ko'chaga chiqib ketadi, yoki alamini kelib ko'chadagi alamini qo'shib xotinni oladi. Chunki insonda shunaqa narsa bor ekanki, xuddi hayvonlarga o'xshagan narsa bor ekanki, u birovga o'zining kuchini ko'rsatishni boshlash ko'rsatish boshladim, shu narsa yoqib qolar ekan. Bu narsa yoqib qolar ekan-da, shu narsani takror va takror qilaverar ekan. Qayta va qayta tuyishni istaydi. Mana shu hissiyotni qayta tuyishni. Va biz istardikki, bu hissiyot hech bir erkakda bo'lmasin, chunki ojiza, jufti haloli bo'lgan ayollarga qo'l ko'tarishmasin yigitlarim. Sizda fikr mulohazalar bo'lsa, albatta reklamadan so'ng to'g'ridan-to'g'ri bizga fikr yo'llash imkoniyatiga egasiz. Raqamlarni yodingizdan chiqarmang. Bizda esa hozir qisqa fursatli reklama. Marhamat. Aziz teletomoshabinlar, siz Toshkent telekanalida Gap chiqdi tokshousini tomosha qilyapsiz. Dasturimiz jonli, to'g'ridan-to'g'ri efirda. E'tiboringizga havola etilyapti. Azizlar, yana bir kere mavzuni e'lon qilib o'tamiz. Qudachilik, mingyilchilik, aynan mana shu mingyilchilikka putur yetkazadigan ba'zi bir muammolar ham bugun studiyamizda bo'lyapti. O'sha qizlari kaltaklangandan so'ng ota uyiga qaytarib olib ketgan qahramonimiz bizga murojaat yo'lladilar va siz ham bu borada fikrlaringizni yuqorida biz bir necha fikrlar bilan tanishdik. Jurnalistimiz Surayyoxon aytib o'tgan fikrlarga qarshi fikrlar bor. Marhamat, tanishamiz. Marhamat, Nazirova. Ularning fikrlariga sal qarshilik bildirmoqchiman. Qaysi fikrlariga? Bo'layaptilar, shu qizni uyiga cho'ri qilib olib kelishadi. U ishini hamma ishni qildiradi. Ana undan keyin yiga o'sha kuyov ham o'sha qizga shu munosabatda bo'ladi deb. Bu noto'g'ri fikr deb hisoblayman. Bularning fikrlarini chunki hamma oila ham bunaqa emas. Mana shu qizni kelin qilib olib kelgandan keyin uy bekasi qilib olib kelinadi. Qizlarimiz shu uyga kelin bo'lib kelgandan keyin men aslida ularning vazifasi. Vazifasi, har kunlik vazifa borki, mana choy tayyorlaysiz, choyni yig'ishtirasiz, ichirasiz, turmush o'rtog'ini eshikka jo'natadi. Kelinlar shunaqangi vazifa bilan kelib, o'zini qilgan ishlari bilan shu oilani qo'lga olish kerakki, biza kelinsiz tura olmaymiz qani. Uyiga ham yuborish xolamaymiz. Masalan, har xil oila bor-da. Yana men ko'p eshitganman, men o'zimni xushinos advokat vazifa nuqtai nazaridan, shu kasbim nuqtai nazaridan shunaqangi oilalarni bilamanki, kelin bizaga keldi, shunaqangi shu kelin kelgandan keyin o'g'limni xarakteri yaxshi bo'lib ketdi. Choy ichmasdan ko'chaga chiqib ketib qolardi kelinim. Shunaqangi yaxshiki, erini choy ichirmasdan ko'chaga chiqarib yubormaydi. Demak, pazanda ekan, yaxshi nonushtani uddasidan chiqa olar ekanki, ular nonushtadan keyin chiqadigan odat chiqardi. Endi shunaqangi bu tarbiyalanish kerakki, endi turmush o'rtog'lardagi ba'zi bir nuqsonlarni ham o'sha yo'q bo'lishga sababchi bo'lish kerakdi. Yo'q bo'lishiga sababchi bo'lish kerak. Qaynona qaynotani ham qo'lga olish kerak. Shu kelin endi uyga kelsa yaxshi tomonlama. Yo'q bo'lsa qidiradigan holatda uy bekasi bo'lish kerak. Chunki kelgusida shu uylarni, xonadonni bekasi qoladigan avlodni davomchisi shu kelinlar bo'ladi, yoshlar bo'ladi. Bularga qaynonalar endi albatta katta rol o'ynaydi bunda. Qaynonani juda ham ahamiyati katta. Marhamat. Mana jurnalist kollegamga qarshiligim borki, quda tomon qizni urgandan keyin olib ketib qolishgan. To'g'ri, endi ozgina sovish kerak, boshqa narsa. Lekin bitta faktorni biz e'tiborga olishimiz kerak, o'rtada bola bor. Bola, ya'ni demak, otani mehrsiz o'shishi mumkin. Asabiy o'shishi mumkin. Mana shu tomonlarni ham e'tiborga olishimiz kerak. Men o'zim tajribamdan kelib chiqqan holda mana shunaqa vaziyatlar mahallada bo'lsa, har doim mana shu narsalarni misol qilib o'rgataman. Bir muhitdan ikkinchi muhitga kelganda bu
kelinga yordam berish kerak. Yordam berish kerak sharoitga tushvayincha boshqa narsa qilgancha keyin o'rtada farzand bo'lgandan keyin juda og'ir vaziyat turib qolinadi. Farzandni katta qilish kerak, otani mehri kerak, onani mehri kerak, bog'chaga tayyorlash kerak, maktabga tayyorlash kerak, yangi orzu havaslar qilish kerak. Shuning uchun mani maslahatim shu bo'ladiki, quda tomonlar do'st ekan, bular yana o'tirib bir do'stona gaplashib olish kerak. Oilani saqlab qolish kerak. Oilani saqlab qolish kerak. Ya'ni boshida oila muqaddas, jamiyatda asosi hisoblanadi. Shuning uchun o'rtada tim bo'lib bolalar bor ekan, farzandlar bor. Odamlar tindoqqa zor. Shuning uchun bu narsaga juda katta ahamiyat berib, bu narsani shu quda tomonlarga men murojaatim bo'ladiki, iltimosim bo'ladi. Mahallani qo'shgan holda bularni ijobiy hal qilishga harakat qilishimiz kerak. Mana mehmonlarimiz fikrlariga qo'shilaman. Albatta, gapirishimdan oldin uzr so'ragandim, chunki hamma bir xil emas. Hamma qudalar ham, qaynona qaynotalar ham bir xil emas. Lekin o'sha olib ketishini hozir bolalari deyapsiz, lekin bolalarni oldida kunda kaltak yeyotgan onani ko'rish bolaga qanchalik og'ir? Qanchalik og'ir? Shu o'rinda ma'lumot bor, yaqinda o'sha reabilitatsiya markazlari bor, hozir o'sha ayollarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish uchun alohida tashkil etilgan. Bu yaqinda barcha viloyatlarda, respublika miqyosida mana shu markazlar tashkil etilyapti. Bu nimaga tashkil etilyapti? O'sha tazyiqqa va zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz ko'pligidan Rustambek, ma'lumot so'raganimizda ulardan hozirda 2000 ga yaqin tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz bu hali aniqlangani. Murojaat qilgani, murojaat qilmagani qancha yotibdi? Ana shu ayollarimiz murojaat qilib kelishgan ekan. Mana hattoki mana birgina mana Nazira opa mehmonimizning gaplarida shunaqa kelinlar borki, bizni qizg'anamiz uyga yuborishga. 2 hafta, 1 oy, 2 oy bu nima degan gap? 18-20 yillik onasini, ota-onasini bag'rida yashaydi-da, o'zini uyga borishga qaynona yo'q deb turadi. Bormaysiz deb turadi. Eringizdan so'raysiz, mendan ham so'raysiz deb turadi. Qaysi biriga bo'yinsinsin deyapti, lekin nega so'ramasdan borish kerakmi? Yo'q, so'ra borish kerak, lekin ular ham vaziyatni tushunish kerak. U ham ota-onasini sog'inadi axir. Men farzand taxir. Sog'indi deydik. Oqorasida, issiq suvida xabardor bo'lish. Fursati bor uyga borishning. Endi 2 hafta emasdi, kechirasiz, siz 2 hafta oningizni ko'rmang, sog'inib qolasiz. Kerak bo'lsa oyda boradigan kelinlar bor, nima bo'ldi? Mayli, siz sog'inasiz. Qanchada turmush o'rtog'ingizga qancha vaqtda onalarni ko'rish kerak? Qizning o'rniga kelinlarni o'zingizni qo'ying. Endi har xil vaziyat. Sharoitdan kelib chiqqan holda muammoni hal qilish kerak bo'ladi. Mayli 15 kunmi, 20 kunmi o'sha oilaviy sharoitdan kelib chiqqan holda. Keyin bu narsani yana yechimini topish uchun kattalarga yana men murojaat qilaman, ota-onalarga murojaat qilaman, qudalarga murojaat qilaman. Yana o'tirib bir gapirib olishimiz kerak, gaplashib olishimiz kerak, oilani saqlab qolishimiz kerak. Shu kattalar o'zini hayot tajribasini yoshlarga gapirib berish kerak. O'zaro o'rtada hal qilish kerak. Sabrli bo'lish kerak, qanoatli bo'lish kerak. O'shanda oila muqaddas saqlanib qoladi. Shu o'rinda Nazira opa yuzlanmoqchi edim. Aynan mana shunaqa zo'ravonlikka uchragan ayollarimizga mahallalarda, mahallada ayol inspektorlar bor. Ular himoya orderlari berishadi. Mana shu orqali ham oilani saqlab qolinadi. Bormi hozir ham shu holat? Albatta, himoya inspektorlari bor. Himoya orderlari beradigan inspektorlar bor. Ular doimiy ravishda shu xonadonga kelib xabar olib, hozirgi paytda ayolga yoki erkakka o'tkazilayotgan tazyiq yuzasidan nima muammolar hal qilindi, hozirgi paytda qanaqangi yana keyingi muammolar kelib chiqishi mumkin. Endi albatta fojiani oldini olish uchun ham shu himoya orderlari endi hozirgi joriy qilindi-da. Keyin yana men bularni gaplariga bitta aytib o'tmoqchimanki, kelinni uyga borish vaqti belgilanishi bu masalan bu yozilmagan qonunda bu sharoitdan kelib chiqadi. Masalan, mani kelinim borib uyiga borib kelgandan keyin 2 kundan keyin sharoit to'g'ri kelib qoldi. Oyijon, men buvimga dodamga qarab turishim kerak. Borsam maylimi deydi. Hozir dekretni o'tkazadi. Men unga bormaysan, yo'q, keyingi hafta borishing kerak demayman. Albatta boring. Albatta mashinada olib borib tashab kelamiz. Siz yaxshi qaynonalar. Borib qatoridasiz. U oilaga bu qiz o'zini yordamini albatta berib turish kerak. Lekin kunlar uzaydi degani bu muammo degani mazkur, to'g'rimi nazar? Albatta, mana to'g'ri aytyapsiz. Endi kelinlarni o'zi ham borgan sari, masalan, meni katta kelinim kelinlarim ham oliy ma'lumotli, o'zligi ishlashadi. Ishga borib kelarlar, masalan, soat nechida keladi, nechida ketadi, uni hech kim kontrol qilishga ham hojati yo'q, masalan, u voyaga yetgan huquq va farosatga ega bo'lgan oliy ma'lumotli
biron bir kasb egasi mana sizlarga o'xshab ishga borib kelishadi, ularni kontrol qilib yoki falon vaqtda kechqurun kelib qolishadi. Men uyimga borib, kompyuterda biron narsani hal qilib kelishim kerak ukam bilan. Kelinim bilan deydi. Men albatta unga bormaysan demayman, oyijon men o'sha yerga ketaman. Buni so'rashda ham o'ziga xos bir taktikalar bor. Taktikalar bor. O'rinda so'ramoqchiman. Hatto shunaqaki, men mariyam kelinim bor, endi gap chiqqanda aytibman. Uyingizga bordingizmi, men xato murojaat qilaman deb. Qani qaynotalarni mana bu yerda bo'ladi-da. Xabar olasizmi deb murojaat qilaman. Namunali qaynota endi ish mumkin. Endi 15 kunda bir xil kelinlar 15 kunda 15 kun bo'ldi, albatta borishim kerak deydi. O'sha kunda, o'sha kuni oilada sharoit yo'q. 16-chi kuni borar, yoki 18-chi kuni borar, 15-chi, 20-chi kuni borar. Shuning uchun oilaviy sharoitdan kelib chiqqan holda buni hal qilish kerak. Bu hal bo'ladi. Shu o'rinda so'ramoqchi edim. Aynan mahalla raisisiz, mana mahallada o'sha himoya orderi olgan oilalar bormi? Bor, bor, himoya. Demak, mana shunaqa o'sha notinchlik muammolar bo'lmasa ham, hatto ayolini o'sha ta'ziq o'tkazadigan insonlar bor, bekorga ular himoya orderi olishmaydi. Olishmaydi, to'g'ri. Surayxon fikriga qarshi bir fikrim bor edi, aynan uyga borish masalasi, kunlar ketma-ketligi masalasi. Shunday bir oilani bilaman. Yosh oila bo'lishgan va yigit safarga ketayotgan bo'lgan. Safarga ketayotgan payti aytganki, men kelgandan keyin borasan uyinga deb ayoliga aytgan. Vaholanki bir oycha safarga ketayotgan bo'lgan va u yolg'iz borishini istamagan holda bu so'zlarni aytgan. Kelinni javobi voy bu bir oy uzoq-ku bo'lgan. Unga qarshi yigitni javobi, unga qarshi xotinni javobi va vaholanki katta janjalga aylangan mana shu masala. Ko'ryapsizmi? Uyga borib kelish nimani hal qildiki, oila buzilib ketishini oldida. Endi qarang Rustambek, bir oy deyapsiz-a? Bir oy u ayol turmush o'rtog'i ketyapti. Yolg'iz qolyapti uyda. Bu taskini hech bo'lmasa ota-onasidan topib kelar. O'sha payt orasida. Bu narsa uni ko'ziga juda ham qaynotani ona, ota deb qabul qilish kerak emasmi kelin? Yo'q, qaynona, qaynota ham ota-ona. Lekin siz o'zingiz mana tasavvur qiling, u kunda o'sha ota-onasini ko'rib o'sgan qiz endi eri ham bir oy ketyapti. O'sha qaynona, qaynotasi hamkorligida mayli boribki, kimdir bilan borib ketish kerak edi o'sha yerda erkak kishi. Yoki qaynisining bilan, mana singlim bilan yoki ukam bilan deyish kerak edi. Bu yerda nimani o'zgartirdi? Bir oy bormaslik, kelgandan keyin birga borib keladi, bo'ldi. Endi bu sog'inch degan his tuyg'u unda ustunroqdir, siz bilmaysiz. Har lekin oilani almashtirib yuborish darajasida emas-da. Hali oilani almashtirish evaziga demayapman, lekin bu narsa shunaqa narsaki, har bitta inson o'zidan o'tganini o'zi biladi. Hozir yosh qizlarimiz yosh gaplardan cho'chib qolishdi-da. Davlon aka, fikrlar bor ekan. Mana hozir eshitib o'tiribman-da. Bitta uyga borish. Menda Surayyo kelinni pozitsiyasidan gapiryaptilar. To'g'ri, idealniy qaynotalar ham bo'lmaydi, idealniy qaynonalar ham bo'lmaydi. Ideal er va xotin ham bo'lmaydi. Конечно. Hammamizda kam. Bitta tayyor retsept, tayyor retsept. Mana hozir aytayotganlardiki, baxtli oila retsepti. Да, что eri komandirovka ketyapti, a xotini ota-onasiga ketish kerak. Tayyor retsept bo'lmaydi bu yerda. Buni o'tirib o'shaning uchun bizni homo sapiens inson bizni gaplashib hal qilsa bo'ladi. Masalan, rus tilida bilasizmi? Нет degan so'zni nechta intonatsiyasi bor? 40 ta intonatsiyasi bor. Нет deyishi, yo'q deyishi 40 ta intonatsiyasi bor. Imombetda hozir aytishyapti, qaynona, qaynota buni сварка qilish kerak. Bitta сварка so'z ishlatib bo'lmaydi. Bitta ювелирная пайка, mana shuni keltirish kerak. Chunki hozir hammasi mana ajrashyapti, hozir mana bolalar, navaralar ketyapti-da, yana oila buziladi, bolalar qarovsiz qoladi-da, mana hozir ko'ryapmiz bizni. Qizlar, maktab bolalari ko'ryapsizlar. Men o'zim inspektor, profilaktika inspektoriga bizni mahallada ko'rsatdim videoni. Qizlar bir-birini so'kish, men 27 yil armiyada xizmat qilyapman, buni qalada eshitmaganman. Bolalar u yoqda tursin, qiz bolalar. Bu ota-onalar ahamiyat berish kerak. O'sha maktabdan tayyorlab u oilaviy hayotga tayyorlab borish uzi kerak bizga. Rahmat fikrlar uchun. Bizda SMS
Номалар yetib kelibdi mana. Hurmatli muxlislarimiz tomonidan, hurmatli boshlovchilar, sizlardan iltimos, studiyada o'tirgan barcha erkaklardan bir so'rab ko'ring-chi. Birortasi bormi-kan xotiniga bir tarsak urmagan yoki bor ket demagan? Bu jamiyat muammosi, millat erkaklarini qon-qoniga singib ketgan muammo. Kelin boshqa uydan kelgani uchun unga har narsa deyish, qo'l ko'tarish mumkin deb hisoblashadi. Qahramonimiz tushgan holatda esa urush mana bunaqa bo'ladi deb ko'rsatish kerak. Va o'g'lim xafa bo'lma, og'ridimi deb ko'ngil so'rash kerak edi. Kelin nahotki tayoq yeb o'tirsa, tayoqdan qochish mumkin-ku. Bersang yeyman, ursang o'laman deb o'tirish menimcha aqlli insonga xos emas deb hisoblayman debdilar. Aynan urush janjal paytida murosaga kelib bo'lmaydi. Yana bir gap, faqat ojiz erkaklargina ayolga qo'l ko'taradi degan fikrlarni bildiribdilar. Yana bir fikr bor. Assalomu alaykum, Umidaxon, Rustambek, hurmatli ekspertlar, ijodkorlar va tomoshabinlar. Endi bu yaxshi emas. Nima bo'lgan taqdirda ham urush kerak emas edi. Ayol kishi men ayolni yonini olishda emas, ayrim ayollar tilini tiymasdan gap qaytarib turgandan keyin o'zini ushlab qololmasa kerak, shunga kaltak yeyishsa kerak degan fikrlarni bildirib o'tganlar. Ha, fikrlar xilma-xil albatta. Toshkentdan ismim Ilmira. O'g'lim bilan kelinim 5 yil yashab, 2 farzandi bilan ajrashib ketishdi. Qudalarim bilan qancha urinmasak ham behuda bo'ldi. Yana 5 yil kutdik, yashab ketishadi deb. O'g'lim boshqa qizga uylandi. Buni qarang, biz esa qudalarim bilan ahilmiz, aloqa uzmaganmiz, bordi keldi, yaxshi yomon kunlarda birgamiz. Qudalarimiz bilan juda ahilmiz, qo'shnilarimiz hayron, bunaqasini ko'rmaganmiz deyishadi. Odamni o'ziga bog'liq menimcha, nevaralarimiz bor-ku, buvi buvalarimiz-ku, ertaga nevaralarimizning yaxshi kunlarida ishtirok etishimiz kerak. Quda andachilik, ming yilchilik deb boshqalarga ibrat bo'lishda davom etyapmiz. Ularni umrlari uzoq bo'lsin degan fikrlarni ham bildirganlar. Ana shunaqasi ham bo'ladi. Xayrli bo'lsin. Lekin e'tibor ko'proq o'sha zo'ravonlik masalasiga qarab ketib qolyapti, lekin dasturimizning mavzusini ta'kidlab o'tmoqchi edik. Qudachilik, ming yilchilik. Aynan qudalar o'rtasidagi bu vaziyat, bu munosabat qanday yo'l bilan hal etilishi kerak edi sizningcha? Mana shu savolni yana tashlaymiz ekspertlarimizga. Hozirgi vaziyatda oila qanday saqlanib qolishi kerak deb o'ylaysiz? Yoshlarimizning fikri bor. Menimcha ular ba'zi bir so'zlarimiz qo'rqib ham qoldilar. Xush kelibsiz. Zeboxon, assalomu alaykum. Ovozli xabar bo'yicha o'z fikrimni aytmoqchiman. Hayot ko'rgan, yoshi katta inson bo'la turib, bitta narsani eslardan chiqaribdilar, mening fikrim. Qizlarini uyga olib ketibdilar. Bu narsani o'z joyida g'ish qolibdan ko'chmasdan hal qilish kerak. Ko'zdan yiroq, ko'ngildan yiroq degan gap bor. Uni uyiga olib ketdilar. Bu bilan yechim bo'lmaydi. Bu narsa o'sha joyida, o'sha vaziyatda qolib ketadi. Bir oy o'tdi, mayli nimadir kelishib olib olib kelishlari mumkin, lekin kelin yana shu vaziyatda boshqatdan oilaga boshlash kerak. Uyaladi, eri urdi, u ketdi, lekin baribir u oilaga kirishib ketish uchun qiyinchilik bo'ladi. Undan ko'ra o'sha joyda issig'ida otasi, onasi hamma birgalikda o'tirib, bu narsani hal qilishligi kerak deb o'ylayman. Jahl ustida menimcha aynan shunday yo'l. Surishtirmasdan uni uyga olib ketish bu menimcha xato. Yuqoridagi sabablar masalasida gapirganim mazmuni ham shu edi. Nazarimda Zebo bilan bir xil fikrlayapmiz. Sababini bilish kerak edi, uni uyga olib ketish katta xato menimcha. Keyin Shahlopani fikriga bitta narsa aytmoqchiman. Ko'rsatuvni boshdan beri kuzatyapsiz. Aytaymi yo'qmi deb o'yladim. Ajrashib ketish mumkin va aytishga qaror qildim. Ajrashib ketishi mumkin dedilar. To'g'ri, ajrashib ketishi mumkin. Ajrashgan oilalar farzandi to'liq oilalar va ajrashgan oilalarda katta bo'layotgan farzandlarni farqi bor dedilar. U darajada emas. Agar ona to'g'ri tarbiya bersa, bu qoralab qo'ydilar-da Shahloba. U nima deydi? Yolg'onchi bo'ladi, bilimsiz bo'ladi, ikkichi bo'ladi va hokazo. Aks ham bo'lishi mumkin demoqchisiz, to'g'rimi? Bitta narsani aytmoqchiman, mani oyim bilan adam ajrashgan, lekin bu juda ham qo'rqinchli holat emas. Bu hayot, agar ona tarbiyani to'g'ri bersa, u ikkichi, yolg'onchi, ota-onasi yo'q, farzandlar hammasi yolg'onchi degan narsa yo'q-da. Juda ham ko'p salbiy fikrlarni aytdilar, men o'z fikrimni aytishga qaror qildim. Rahmat fikrlar uchun. Men bir oilani bilaman-da. U oila o'zlari uje bola chaqasidan qutulgan, lekin vaqti bevaqt er xotinni uradi. Asl sababini so'rasam, er ichib kelar ekan. U ichib kelgan paytda nima qilayotganini o'zi bilmagan holda bo'ladi-da, ertasiga yana oddiy holda yana kun kechirishadi. Beixtiyor bo'ladi. Beixtiyor, lekin ayol sabr bilan
Куда андали бо'лган uchun sabr bilan yashab kelmoqda masalan. O'zi bilmagan holda er urar ekan ichib yeganligi oqibatida. Balkim shunaqadir kuyov. Balkim bu yerda ham hozir bizlar maslahat berishimiz kerak bu kishiga nima qilish kerakligini. Balkim er ichib kelgan holda bilmagan holda urayotgandir. Yo'q, shu sabablarni bilgandir. Ota qizini olib ketishidan oldin. Chunki 2-3 marotaba olib borib qo'ygan ekanlar barcha bilan maslahatlashib. Umuman qudachilik, ming yilchilik bo'lishi uchun qudalar bilan qanday murosaga kelish kerak? Masalan, sizlar mana ko'pni ko'rgan insonsizlar. Balki do'stlari bilan munosabatni bir yaqinroq qilib, yaqindan gaplashib, nimadir chora ko'rishlari kerak. Nima deysiz, Mavlana aka? Chiqadi mana shunaqa masalalar. Menda qudam bilan bo'lgan, meni chetga olib chaqirib, menda mana qanaqa problema Manaqa bo'yapti. Deganlarda men ularni eshitib, o'zim xulosa chiqazib, keyin o'zim qizimga nasihat qilganman. Bu seni o'ying. Shu yerda yashayapsan, bolalaring. Buni hammasini so'z bilan ham gapirib, xalqisi bo'ladi. Buni qizishib, ko'zi qonga to'lib, to'g'ri, masalan, meni qizim ursa, men ham bilmayman nima qilardim. Qanaqa tutardim o'zimni hozir bu gapirish oson bu yerda studiyada o'tirib. Но hamma narsada menimcha xalqsa bo'ladi. Rahmat. Bizda ayni fursatlarda yana bir ovozli murojaat kelganini aytishyapti studiya rejissyorlari. Marhamat, qo'yib berishlarini iltimos qilardik. Marhamat, eshitamiz. Diqqat qilamiz. Assalomu alaykum. Men yaxshi odamlar bilan quda bo'ldim deb rosa xursand bo'lgandim. Kelinimni noshudligidan uyimda har kuni janjal. Ustiga-usti har gal qudam hammasiga guvoh. Nedirki, qizini mahullatib qo'yayotganmishman. O'zi kelsa ham uyimga bir tuzuqroq narsa bilan kelmaydi. Qatta qolgan pechenyemi, qolib ketgan pishiriqmi? Ey xullas, juda past ekan qudalarim. Ularni tagli-tugli deb kelin qilgandim. Eng alam qiladigani yig'in, to'lg'ashamlarda ham mulozamat qilishni bilishmaydi bo'la. Erkak qudamda-yu umuman farosat yo'q. Qudachilik qilib baraka topmadim shularda. To'ydimi? Ana xolisi qizini olib ketsin deb o'tiribman. Bolalarini ham olib ketsin. Kerak emas. Boshqa munosib joyga quda bo'laman. Mana bunisiga nima deysiz? Badavlat, boy badavlat, anaqasiga nima deydi, material ahvoliga qarashadi. Hozir mikrofonni o'zgartiraylik. Albatta, jonli efir, ba'zi texnik nosozliklar bo'lishi mumkin. Muxlislardan ham uzr so'raymiz. Qudachilik qilinayotganda shu boy badavlat anaqalar u siramas axtariladi. Shuni ko'zlaganlar ham bor. Ko'zlaganlar ham bor. Endi birinchidan avvalambor yoshlarni o'ziga bersin. Allohdan so'rash kerak. Yoshlarni o'zi harakatchan bo'lish kerak. Oldiga bir qanaqadir maqsad qo'yish kerak. Mana hamma sharoitlar yaratilyapti. Kim nimaga qobiliyatli bo'lsa, o'sha sohani, o'sha yo'nalishni egallash kerak. Bunga kattalar yo'l-yo'riq ko'rsatish kerak. Hamma misol uchun diplomat bo'lib kutmaydi, hamma olim bo'lib kutmaydi, hamma quruvchi, hamma o'zining yo'nalishi bo'yicha nima qilish kerak. Endi bular hozir ovozlarda aytdilar, noshit kelinim boshqa ekan, otasi ham bunaqa ekan. Ya uni tushuntirish kerak edi bu kelinga. Noshit bo'lsa o'rgatish kerak. Bu sharoit men boy etdim, bir sharoitdan ikkinchi sharoitga keldi. Bu sharoitniki boshqacha. Bu sharoitga o'rgatish kerak. Ko'xna Mahmudda, boshqa narsa Mahmudda, Xaladinni mamnaqib turadi. Bir kunda mamnaq qilamiz. Hamma narsani o'rgatilsa, sekin asta. Albatta, o'sha yangi oilani yo'lga tushadi. Hozir mana oddiy gapni ham aytayotdilar, fojiaviy gapni, oddiy gapni. Kerak emas menga quda, erkak quda, noshud, boshqa-boshqa, bolasini ham olsin. A kelgusini o'ylashmayapti. Bola olib kutilgandan keyin yana boshqa muammolar kelib chiqadi. Bolani alimenti bor, bolani o'stirish kerak, katta qilish kerak, undirish kerak. Shuning uchun bu narsani bunaqa narsa bilan hal qilib bo'lmaydi. Mana qudalardan nimadir kutish orqali. Mana qudalar bilan kelishib olib, maslahatlashib, kattalar nima uchun va ularni sharoitidan ham kelib chiqib, hayotiy tajribasidan qilib, yoshlarga yo'l-yo'riq ko'rsatib, sabrga chaqirib ularni to'g'ri yo'nalishga bermasa bo'lmaydi. Oilani, mahallani pozitsiyasi bitta, oilani saqlab qolish.
oilani saqlab qolish. Rahmat. Yaqinda shunday bir holat bo'ldi. Bir opaxonimiz kelin qilayotgan ekanlar. Aytayaptilarki, o'sha kelinlarga ajoyib sarpolar olibdilar. Juda ham chiroyli ko'ylaklar. Men aytdim-ku, juda ham ko'p ekan bu. A bu ertaga kiymay qolishi mumkin. Qudalaringiz ham o'ziga yarasha qilishayotgandir. A siz buni ko'p qilmang desam, ular aytdilarki, qudalarimga o'zim aytdim. Siz qilmang, hammasini o'zim qilaman dedim. To'ydan o'sha sarpo ko'radigan paytda yarmini oborib tashab kelaman qudalarimnikiga dedilar. A nega desam, ular uyalib qolishmasin, chunki keladigan odamlar o'sha meni qarindoshlarim, qudalari yomon narsa qilishibdi yo boshqa bir muammolar chiqmasin, qudalarim uyalishini xohlamayman dedilar. Hali rishtalar boshlanmasdan turib, ular o'sha qudalarini uyalmasliklarini ko'pchilikni oldida, masalan, bu muammo ikkala qudamizniki, boshqalar bir shart emas deyaptilar. Sizni aytayotgan ta'rifingizga qaraganda go'yoki qudasini yonini olgan bo'lishi mumkin, lekin yolg'on bilan uzoqqa borilmasligini ham esda. O'sha ular aytishgan, masalan, sharoiti pastligi uchun, kamligi uchun, chunki ular bir yilning ichida 3 ta to'y qilayotgan ekan. Shuning uchun o'sha qizni tezroq kelin qilish maqsadida endi bopa xonimiz ularga sharoit yaratib berganlar. To'g'ri aytasiz, Umidaxon, hammani sharoiti har xil. Hamma ko'rpasiga qarab oyoq uzatadi. Lekin hozirgi ovozli murojaatda qudani qaray. Menimcha bu qudagi kelin kerak emas, mol dunyo kerak. Aytayaptilar-ku, mana qotgan pishiriq, yana nimadir nimadir mol dunyoni sana beryaptilarki, u kelinni qilgan xizmati agar yotib olib haftalab uxlamaslik xizmatini qilsa ham to'ymaydi bu quda. To'ymaydi bu qaynona. Gap so'zdan ko'rinib turibdiki, demak quda anda menga mulozat qilmaydi. Mulozat qanaqa bo'ladi? Qo'shiq o'sha tilla taqib qo'yish kerakmi yoki o'sha to'y qashamda faqat oldida girdi kapalak bo'lish kerakmi? Bunaqa qaynonalar lekin afsuski bor oramizda. Tan olish kerak. Bunaqa qaynonalarga kelin yoki o'g'lini hayoti emas, ularga o'shnaqa nimadir mol dunyo kerak, arzimagan, qayerda qolib ketadigan latipitayu tilli, yo'qolib ketadigan tilli yoki yana nimadirlar kerak. Bunaqa qaynonalarning gapini eshitib, bilmayman, hozir qonim qaynab ketyapti. Menimcha, endi xafa bo'lishmasin, bu yerda o'tirganlar bunaqa emas, ishonaman. Lekin o'sha farzandining hayoti, kelinni haydab yuborish ikkita nafar ham ko'ziga ko'rinmayapti. To'g'rimi? Olib ketsin degan. Bu ta'riflashga bilmadim endi. Shuncha kitillardan chiqib ketayotgani. Nazira opa, nima deysiz? Umuman qudachilik davom etishi uchun qanaqa bir mas'uliyat qo'shilmoqchi emasman. Bu ayol boshida aytdilarki, bu kelinni noshidligi meni jonimga tegdi deb aytdilar. Noshidligi bu kelinni orasida saromjon, sarishta bo'lmaganligi bo'lishi ham mumkin-da. Agar bu qiz kelin bo'lib tushib shu yerda saromjon, sarishta bo'lib hamma ishini tartibga solib, bitta rasписание bo'lish kerak-da. Keldi, bitta xonadonga kelin bo'lib tushgandan keyin o'zi ikki qiz shu xonadonni ishlarini bilib olib, rasписание qilish kerak. Shu asosida har kuni ishini olib borsa, masalan, mayda-chuyda ikir-chikirlar ham qaynonaning ko'ziga ko'rinmasligi ham mumkin. Rahmat, Nazira opa, bizda bir qancha ovoz SMS xabarlar bor. Bu muxlislar tomonidan vaziyat yuzasidan bildirilgan fikrlar, ko'proq birinchi vaziyat yuzasidan. Kechirasizlar, men jurnalistning gaplariga qo'shilmayman. Nazarimda Suray opa nazarda tutganlar. Men ham kelinman. Birinchi o'rinda hammani tarbiyasidan kelib chiqadi hamma narsa, deyilibdi. Keyingi fikrlar. Qiz ona uyida qanday tarbiya ko'rgan bo'lsa, ana shunday yo'l tutadi. Nega har doim qaynona, qaynota kelinni qizdek ko'rishi kerak-ku, lekin kelin nega qaynona, qaynotani ota-onasidek ko'rishi kerak emas, degan fikrlar bildirilgan. Yana bir muxlisimiz bizga SMS yozganlar. Hurmatli boshlovchilar, omonmisizlar? Rustamjon bolam, sizni juda ham hurmat qilaman. Rahmat. Qobiliyatingiz nihoyatda yuqori baholayman. Mening fikrim, umuman qo'l ko'targan erkakni oqlay olmayman. Lekin bir rivoyatni aytishni joiz bildim. Bir ayol donishmandni oldiga, erim meni har kuni do'pposlab uradi, lekin ajrashib bolalarimni yetim qilishni istamayman debdi. Shunda donishmand ayolni qo'liga tosh beribdi va ering uyga kelib janjal boshlaganda bu toshni og'zingga solib ol debdi. Ayol donishmandni aytganini qilibdi. Er hayron, nimaga xotinim gap qaytarmayapti deb. Shu kundan boshlab xotiniga qo'l ko'tarmayapti. Donishmandni
mana shunday yoniga borib, qanday sehrli tosh berdingiz deb, mana shu ayol aytgan ekan. Shu bilan bu ayol do'poslanmaydigan bo'libdi va mana shunday donishmon dona ish tutishlari kerak, xulosa o'zingizdan debdilar bir muxlisimiz. Ara bizga befarq bo'lmagan vaziyat xususida qayg'urayotgan qadrdonlarimiz tegishli maslahatlarini ham misollar tariqasida taqdim etyaptilar. Tashakkur bildiramiz va bizda navbatdagi SMS bor. O'zingiz uchun kichikroq ma'qul bo'lgan toshni tayyorlab qo'yavering, hurmatli ayollar. Hamma odam har xil, lekin til juda ham yomon narsa. Hamma narsani sabr bilan hal qilsa bo'ladi deyilgan. Keyingi SMSda qizlarni gap tashimaslikka o'rgatishsa yaxshi bo'lardi. Bu yerda qiz taraf baribir pastroq kelishi kerak va oilani tiklash va saqlab qolish kerak degan fikrlarini bildirganlar. Mavlon aka, qisqacha xulosangiz albatta, nima qilsinlar? Do'stlari bilan yaqinroq gaplashib olsinlar-a. Endi hammasini men aytaman-ku, hammasini gap bilan hal qilsa bo'ladi. Keyin har gal mana shu o'g'li bor, o'g'liga nasihat qilish kerak, ayniqsa qizi bor, chunki qiz boshqa oilaga boradi. Bu o'rislarda masalan kuyov keladi, a bizda qiz boradi. O'shaning uchun qizlarga o'rgatish kerak. Masalan, erini uyidan kelyapsanmi? Hamma gap o'sha joyda qoladi. Hamma gap o'sha yerda. Bu yoqqa kelyapsanmi, soqov bo'lishing kerak. O'shaqa bo'lish kerak-da. Ha, yetishadi-ku. Mehmonga borganingda, kirganingda ko'zing ko'r bo'lish kerak, mehmondan chiqqaningda soqov bo'lishing kerak deb. Mashaqa tarbiyalash kerak deb o'shani. Ba'zan kelinlarga ko'r bo'lish, ba'zan esa kar bo'lish yarashadi degan joy mana shunga to'g'ri kelsa kerak-da. Albatta oilaning mustahkam bo'lishi uchun nafaqat ayol kishi, menimcha o'sha turmush o'rtog'i, erkak kishi va oiladagi barcha insonlar mas'ul. Chunki mustahkam oila hammaning birdamligida, hamjihatligida bunyod bo'ladi. Albatta, aybni kimgadir ag'darish yoki bo'lmasa kimnidir tutgan yo'lini afzal ko'rish bu vaziyatda birozgina noo'rin deb hisoblaymiz. Asosiysi hamma o'z o'rnini bilsin. Kuyov kuyovligini, kelin kelinligini, qaynota qaynotaligini yo'q, qaynona qaynonaligini bilsa, nazarimda oilada tinchlik hukmron bo'ladi va qudachilik ming yilchilik deganlaridek mana shu bog'langan mehr-muhabbat rishtalari uzoq yillarga davom etadi. Albatta bu minglar orasidan birgina misollar edi hurmatli muxlislar. Biz siz uchun xulosa chiqarmaymiz. Siz hayotingizning chinakam shifokorisiz. Istaymizki, xohlaymizki va tilab qolgan bo'lardik, hech qachon sizni hech qanday dard bezovta qilmasin. Xonadoningizni tinchlik, totuvlik tark etmasin. Siz gap chiqdi to'kshovsini tomosha qildingiz, ya'ni efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat barchaga ishtirokchilarga.